Bugün Abduxoliq Qurbonov sobiq jamoasiga qarshi o'yin o'tkazyapti. Navbatdagi hujum, zarba va gol! Qo'qon 1912 hisobni ochmoqda. 14-chi raqamdagi raket hujumlarda u ham chalib qoldi. Keling qaytadan ko'raylik mana shu vaziyatni. Yaxshi, Farhod Mirahmadov zo'r o'yladi. Bunisiga endi gap-so'z bo'lishi mumkin emas va 6-chi raqamdagi Bobur Qosimov qulay imkoniyatni ko'kka sovurgisi kelmadi. Bu noktadan endi yakın burçakka darvozabon Nizomiddin Ziyovuddinov shunchaki tomoshabin rolida bo'ldi hozir. Biz hatto tomosha qilishga ham ulgurmay qoldik. Shahboz Nuriddinov ajoyib zarba yo'lladi va darvoza ustuniga tegdi to'p. Qaytgan to'pni esa Zafar Polvonov darvozaga joylab qo'ydi. Zaxiradan tushgan o'yinchilar hal qilyapti vaziyatni. Shahboz Nuriddinov penaltini amalga oshirdi. Zafar